Assalomu alaykum. Zo'r TV telekanalining, ya'ni O'ynashma ko'rsatuvining ashaddiy va sodiq mehribon teletomoshabinlari. Nima baqirib jotdi? Xonzadagil, men gapiramanmi? Siz gapirasiz. Mana teshikka qarab gapirdi, eshitdi-ku. Assalomu alaykum. Qandaysizlar, jirtdoshlar, ham qishloqlar, ey jimagil. Ana gilamdan, madragil. Yaxshimisizlar? Mana men ana Xonzadagilning tirigini ko'rdim. Mana ushab turibdan ishonmaganlarga ko'rdingizlarmi? Til bizirga borolmaysan, ichiga kiralmaysan deganlarga mana men turibman qonqayib. Ko'rsatuv olib boramiz hozir Xonzadagil bilan. Opajon, bu ko'rsatuvni sizni faqat qishloqdoshlaringiz ko'rmaydi. Buni butun O'zbekiston Respublikasi, ya'ni 12 viloyatda yashovchi barcha o'zbek xalqimiz, undan tashqari internet platformalarida butun dunyodagi o'zbeklar, qo'shni davlatlar ham kuzatishadi. Iltimos qilardim, faqat qo'shnilaringiz bilan gaplashavermasdan, bu xalq bilan gaplashing. Kuysin deyapman-da, meni ko'rolmaydiganlari bor. Shunchan emin-noy gapirib qo'ydim va hozir. Juda yaxshi, juda yaxshi. Har doimgidek men hamkorlarni tanishtirib o'tmoqchiman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bizning ko'rsatuvimiz hamkorlari Infinity Gold tilla do'koni. Siz ushbu do'kondan boshlang'ich to'lovsiz, hech qanday foizsiz 12 oy mobaynida tilla xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Juda ham narxlari super darajada. Xohlasangiz qizingizni sarpasiga, xohlasangiz keliningizga bemalol borib, tillalarni tanlab olishingiz mumkin va dasini mana sotib oldim Xonzadagil. Buyursin. Ana. Juda yaxshi. Hozir men o'zimni jamoamdagi ishtirokchini taklif etmoqchiman. O'zimning eng qadrdon dugonam, qondoshim, jondoshim, do'stim, juda ham ajoyib aktrisa, hozirgi kunda eng urfda bo'lgan bloger Imona G'ayratova. Chiroyli ishtonlarda kirib keldi. Ana. Men ham shunday ichidan kiyib borsam bo'lar ekan. Assalomu alaykum. O'rta yaxshimisan, tuzingmisan? Ancha bo'ldi ko'rishmaganimizni ko'rsatuvlarda ko'rishib turibmiz. Yaxshi ham shu ko'rsatuv bor ekan. Biz ko'rsatuv birlashtiryapmiz. Albatta. Endi men chaqiraman ishtirokchini. Albatta. Hurmatli bizlarni kuzatib turgan jirtdoshlar, hurmatli muxlislar. Hozir men mana shu davraga ajoyib bloger deyiladi. Bloger va aktrisa. Ajoyib bloger, aktrisa. Hamma muxlislarga ega bo'lgan 7 yoshdan 70 yoshgacha bu qizimizni juda ham sevadi. Qorichilikda Ziba xonim Rahim va ajoyib bloger. Men uning bitta-ikkita vaynlarini ko'rganman nimada? Telegram, Instagramda qara. Ziba gal keldi mana. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hurmatli ishtirokchilar, bizni ko'rsatuvimizni ko'rib olgan bo'lsangiz kerak. Bizda 5 ta shart bor. Har bitta shartda sizlarga 1 daqiqadan vaqt beriladi. 1 daqiqa vaqt mobaynida shartni kim to'g'ri va to'liq bajarsa, ochkolar hisobidan yutib ketasiz. Agar 1 daqiqa vaqt ichida, balkim soniyalar hisobidan yutib qo'yishingiz mumkin. Tushunarlimi? Ko'rsatuv juda ham adrenalin. O'ylaymanki, ikkalangiz ham juda chaqqonsiz. Bu yerda lekin do'st emas, opa-singil emas, sizlar raqibsiz. Raqib. Tushunarligi? Yana bir-biringizni chochingizni jilib javo-javushmanglar. Irshishchoq bizlarni. U boshqa efirda bo'ladi. Ko'p cho'zib o'tirmasdan biz birinchi shartga qarab yo'l olamiz. Qani, ketdik. Bizda birinchi shart. Imona, yaxshilab eshit, dugonajon, diqqat bilan. 1 daqiqa vaqt mobaynida ushbu sharlarni ishirishing kerak bo'ladi va shu sharni havosi yordamida mana bu stakanlarni tushirib olishing kerak. Soniyalar hisobida yutib qo'yishing kerak. Xo'p. Balkim Zebo 30 soniyada shartni bajarib bo'lishi mumkin, balkim 15 soniyada. Bu omad. Tayyormisan? Tayyorman. 1 deyishimdan boshlaysan, xo'pmi? 3 2 1 boshladik. Qoyat bo'ldi. Yaxshi. 1 daqiqa vaqt berilgan edi, lekin Imona G'ayratova 24 soniyada shartni bajarib bo'ldi. Ana qizni ko'rdingmi, qaytib tushirdi, ichiga havoni to'ldirib. Hozir gapingiz ham, hozir Zebaga siz gaplaringiz ham yoqmayapti. Siz shart bajarishingiz kerak deyapti.
Nestet, mene marş gitti. Davay, buldu. Tezrak, tezrak. Bol tegiş mümkün mü Zeybo? Kolun tekmesin, kolun tekmesin. Kırran buladı. Ha, Zeybigil, ha. Şir, kuprak, kuprak. Ha, Zeybo. Bol ağay, bol ağay. Benimce hazır institutta vakal dersleri unutuladı. Bol ağa kızım. Ey, yeşesin. Mama kızım, yine kızım. Gülü, tükendi. Geçti. Geçti. 22 saniyede. 22. Ah, Zeybo şartını bacar buldu. Bizde ise 24 saniyede korup durup sizler ki birinci şartımızda Bruno'lu hesabı da Zeybo aldığında. Kazım kutlayalık. Demek biz ikinci şartı karab yol aldık. Kana kettik. Hürmetli cırttaşlar, bizler de kuzatıp durgan mıhlisler. Hazırgı şartımız şundan ibaret ki bu şart Zeybigül gerdekkine ıslajnayken de. Lekin emelleyimiz. Islajna mene. Mana bitip koyasan kapkaktı. Kegin mana bitip urasan bu arkaga ketip qaldı. Mana aldı içige tüşüş kerek. Mana şu urganingda mana sakrap hali medlinni kadrda bular körsatadı. Mana bitip tüşüş kerek. Ko'rdingmi? Kim o'ylab topadi bunaqa shartlarni? Axir bu ko'rsatuvni o'ynashma deb qo'yibdi. Nastad, beni mana mars ketdi. Davay. İyi, kaşık demez. Bana durma isen mi? Gezle, gezle. İyi, arkaya gider hazır. Arkaya gider. İyi bir. Bola gay. Ha? Yerim paylapca atıp tıkır. Bola gay, bola gay. Ha? Ur, ur. Ay, gerdek yine kaldı. Ha, gerdek. Bola gay, zeybi. Ben yaktı yürüyorsunuz böyle. Eğlenmeyin mama kızım. Yine kızım, mama kızım. Bola gay. Bir minut itip kıp bakmaz. Kar, kar, kar. Ha? Çılgın. Ha, bola gay. Kapaklar kupku. Ha, at, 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 at. Onu katta babanam keseyim tüşür olmayıdı çememde. Ya ha! Ya tüşedigen koşap durdu. Bolaka, bolaka. Kana kana yine azgına kal. Ha, ha, ha. Ay kuzum! Ay kuzum! Ha, tizkere koymağın sanki o kaşıktı. İyi. Bolaka. Şuna kast tuçni kimdir çür olgan mı? Albatta çür olgan. İki madde çür olgan mı? Kurgan mı? Da? Ya da iyi. Şu korsatı da bugan mı? Bugan şimdi bugan bugan. O yüzü boyu çür gendik. Bir apsız ki vaktu geldim. Ye apsız ki. Apsız ki vaktu geldi. Nalbat rakıp kamandı. Kanı kiyinizle. Gittik. İmona. Hazır. Bir dakika vakt belirledi. Hiç olmasa bir tane çürsen biz yutamız. Tushunarli. Hop. Tayyor misan? Tayyorman. 3, 2, 1 boshladik. Oo! Ana. Barki yana. Ye tushirdi, ye qoyil. Tushirur. Bu ko'rsatuv tarixida bo'lmagandi bunday ichigim tushirgan. Bittidi. Ha, birinchisi. Ikkita sakrab tushdi. Gap yo. Sakrab, sarto. Vaqt bo'lmaydigan ishlar qilyapmiz oxirgi payt. Vay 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 vay. Ye qoyil. Sırpanıp keter ekan bu. Joy geçip qaldı ku. Tak. Buni shoshib bajarib bo'lmas ekan, menimcha teletomoshabinlar ham ko'rib turgan bo'lsa kerak, bu shartni shoshqaloqlik bilan vay! Vay! Ketdi. Hech qisi yo'q. Yaqinroq oshash kerak ekan qoshuvni. Vay, uchirib ketdi. Keyingi ishtirokchilar uchun lifehack. 1 daqiqa vaqt ichida kech bo'lmasa bir dona tushsa ham marra ishtirokchiniki bo'ladi. Buni shoshib bajarish kerak emas, juda ham ehtiyotkorona. Mana ko'rib turganingizdek, bu qopqoqlar qoshiqning ustida sirpanib tushib ketyapti, oson emas. Bitti çürüyen de var. Vay şuraya becer olmadı. Tövbe edip oturuşuyla mutluyum. Ay vakti geldi. Hafız ki vakti geldi. Lekin, lekin. İkinci şartta korkturgeniz deyik. Uşbu şişege bir tane kapkak düşürdü imana gayratı ve ikinci şartta galibası gaylandı. Hısap bürü bir. Aldığında hali yine üçte şart var. Ve biz üçüncü şartta karab yol aldık. Hani kettik. Ahmet. Bir dakika vakti içinde bana şu kutularını barmoq yordamida otib, aylantirib, mana shuni ustiga kiydirib qo'yish kerak bo'ladi. Agar bitta ham kiydira olmasang, yutqizasan. Hech bo'lmasa bir dona kiydirsang ham, balki yutib qo'yishing mumkin bo'ladi. Faqat biroz qiyin bu, juda ham ehtiyotkorona poylab turib otish kerak buni. Tushunali, tayyormisan? Tayyorman. Sanashni boshlayman. 3, 2, 1 boshladik. Wow! Wow! Yo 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 yo, bu hisoblamaydi çünkü ag'darilib ketdi boshqa yerdan. Hop. Ey, sekundlarga qarab turinglar, ey. Boshqa yerdan. Tugamadimi? Yaxshi.
Oldirog'iga. Bittana bitta. Imona. Poylab, shoshilma, poylab. Mo'jallabot. Birinchisida men qaramay qoldim-da, ko'zim tegmadi. Musiqa qarab turganim uchun. Ha, qarab turaqa, qarab turaqa. Tush berishiga qo'y uni. Imona faqat qaramay turasiz menga ham. Aha. Qani? Ko'z tegarkan bor-ku, qarab turibsiz. Ko'z bor narsa. Ha. Vau, to'xta Imon, o'zimga beraman. Vaqtdan bo'lib qoldi. Vaqtdan bo'lib qoldi, bo'ldi. Vau! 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 Tugadi, afsuski. Mayli. Bittayam lekin. Bir daqiqa vaqt ichida Imona G'ayratova ushbu bakalashkaga bir dona stakanni kiygizib qo'yildi, xolos. Agar Zebo ikkala stakanni kiydira olsa, yutadi. Agar bitta stakan ham kiydira olmasang, demak bizni jamoa g'olib bo'ladi. Omad. Qani marhamat? Mana ko'rib oldinga ana o'qizni Imona gul qaytib qildi. Shunday qilasan. Hozir qani nastat pnimoniya marsh ketdi boshla. Voy ilvola. Ketormaydi. Zebo o'zi juda shoshqaloq qiz. Qani qonim qaynab turadi deyman. Qani. Ha. Munisini ham otib ko'rdi. Munisini ham. Qani Zebo. Ha. Mana. Ye, o'zi ilvola. Men olib beraman, vaqt ketmasin mana oldi. Men jang ko'rlik qo'yaman. Nima pala sirp ishlaganmisan deyman, akrobat bo'lib. Tosib qo'ymang, kamerani tosib qo'ymang, Gul opa. Bu qishloqdan kelgan odam kamerasi qaysi biri edi? Qaysi biri? Ha, sol qo'l. Mana, aloqa. Ha, bo'laqa, qo'ling nega tegmaydi? Voy, san. Bo'laqa. Sevgil, bitta bo'lsa ham tushirgin, nasib. Vau, bir ozgina qolgan edi. Qani. Biz raqib jamoani yomon ko'rmaymiz. Biz ular ham yutish tarafdorimiz. Afsuski vaqt tugayapti, Zebo. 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 Afsus. Ikkita afsus vaqt tugadi. Mayli. Va ko'rib turganingizdek, hayotda yutqazmagan qizim, mayli. Hali kim yutdi, hali kim yutqizdi, ma'lum bo'lgani yo'q. Bizning oldimizda hali shartlar ko'p. Yana bitta shartimiz bor-ku. Hurmatli teletomoshabinlar, bu shartda ko'rib turganingizdek, Zebo bajara olmadi, lekin Imona G'ayratova bitta dona bo'lsa ham tushirgani uchun, demak, ochko Imonaga beriladi. Hozircha hisob 2-1. Va biz keyingi shartga qarab yo'l olamiz. Qani, ketdik. Hurmat, bo'ldimi, muatirmi? Ha. Muatir deb qo'yingizlar, rejissyor. Bizlar qishloqdan kelgan odamlar aytib tushunmaymiz. Demak, muatir dedi. Hozir mana bizlar boshlaymiz. Mana tuxumchalarni bitib puflay ekansan. Puflaganingda 1 minut vaqt beray ekan menga ham. Mana oqchalar tushib ketish kerak, sariqlar qolish kerak. Agar bitta sariq tushsa, men olib berishim mumkin. Shunday vakolatim bor. Agar ikkita tushib ketsa, jutqazasan. Tushundingmi, Zebigil? Zebo, uchta sharlarimizdan bir donasi tushib ketsa, olib berishlari mumkin bo'ladi. Ikkita shar tushib ketsa, siz yutqizasiz. Shunday. Juda ham ehtiyotkorona bo'lasiz. Faqat oq sharchalarni tushirishingiz kerak bo'ladi. Iloji bo'lsa, uchala sharni ham tushirmaslikka harakat qiling. Sariqlar donasini ham. Tayyor bo'lsangiz, unda boshlaymiz. Qani? Nastat! Mana, marsh! Ey, yasha, qiy. Obering. Zebigil, sarig'i tushmasin sarig'i. Hey, jonim, hey, sekin. Bravo! Qaytdi qizlar, sekin, tezda. 13 ekan. 13. Yasha, qizim. Mama, qizim, era, qizim. Hali erta xursand bo'lishga. Ana qiz kuchli ekan. Biz boshlashga tayyormiz. Soniyalardan yutishimiz kerak, Imona. Tayyormisan? Tayyorman. Sanashni boshlayman. Bir deganimdan puflashni boshlaysan. 3, 2, 1 boshladik. Imona gul. Qolyapti. Ana qara. Bebigul bu juda chataqda bu. Mana bo'ldilar. Vay! Afsus, yo'q bo'ldi. Boshlarda yo'qman. Nahotki men yutdim. Nahotki. Boshimda shart bor, ha. Boshim aylanib ketdi. Yana har doimgidek qiziq bo'lar ekan final. Ya'ni 5-shar juda ham qiziq o'tadi. Hisob
2-2 va Zebo ushbu shartda g'olib bo'ldi. Nafas o'tkir qiz ekansiz. Dam nafas o'tkir ekan. Biz esa 5-chi shartga qarab yo'l olamiz. Final. Xo'p, bizda o'ylashma ko'rsatuvimizda eng oxirgi final qismi va bu shartni qisqacha tushuntiraman. Imona qara, mana bu boltlarni, mana bu ilmoq yordamida orasidan o'tkizib, bir-birini ustiga qo'yib ketishing kerak bo'ladi. Muhimi qo'llaring qaltiramasa bo'ldi. Asablaring joyiga kelgan menimcha. Bu yo'q. Hali hammi? Ham joyida. Yaxshi. Bu yerda qo'llaring qaltiramasdan bir-birini ustiga qo'yib borishing kerak bo'ladi. Ag'anab ketsa, uni qo'yma, davom ettirib ketasan. Xo'p. Joyida. Shundayna tayyormisan? Tayyorman. Shoshilma, ehtiyotkorona. Bo'lmasam yiqilib ketishim mumkin. Xo'p. Xo'p, sanashni boshlayman. 3 2 1 boshladik. Aha. Juda yaxshi. Shoshilma. Endi keyin u yog'iga shoshilma. Qo'yayotganda umuman shoshilma. Chunki qo'ling qaltirab qishib ketish kerak emas. Ehtiyotkorona bilan qo'y. Yaxshi, sekin chiqar. O, yaxshi. Buni ham juda ham sek qo'yot. Da. Ha, senga nima dedim? Juda ham. Aytding. Sekin qo'y. Xo's. Va sekin chiqar. Shoshilma. Shoshilma, chiqarayotgan deb qo'ling qaltiramasin. Imona, yaxshi, yaxshi yomonmas do'stim. Yaxshi. Yaxshi. Bunda ham juda ham ehtiyot bilan. Shoshilma, yaxshi, juda yaxshi. Oo, yaxshi, yaxshi. Qaltirama, juda yaxshi, juda yaxshi. Oo, barakalla. Yana bir dona. Ishonaman eplashinga. Ishonaman. Yaxshi. Oo, barakalla. Vay va. Vaqt tugadi. Afsuski vaqt tugadi. Bravo. Lekin qo'rqdim. Imona g'ayratiga 1 daqiqa vaqt ichida mana bu boltlarimizdan 4ta ustma-ust qo'yib zina yasay oldi va gal Zeboga. Zebo, agar hisob teng bo'lishi mumkin, yana biz bitta shart qo'shib berishga majbur bo'lamiz. Agar 5ta ustiga qo'ysang, sen yutgan bo'lasan. Tushunali? Muhimi, hayajonlanmasdan, juda ham ehtiyotkorona, shoshilmasdan bajariladi. Xo'pmi? Biz raqib jamoaga ham yordam beramiz, chunki bizni ko'rsatuvimiz shunday ko'rsatuvki, faqat bir insonga yon bosilmaydi, hammani qo'llab-quvvatlash kerak. Marhamat. Qani, Zebo, tilda. Mana uni bitib qolasan, qo'yasan, ustiga bitib qo'yib chiqasan, mana unday qiling. Menimcha Zebo ko'rib bo'ldi. Qo'lim qaltiraydi, mana bunday qilib qo'yib chiqasan. 1 minutning ichida nechta jiqsang, qancha ko'p jiqsang shuncha yaxshi. Kelishdikmi? Kelishdik. Zebo, tayyormisan? Oh, eng hal qiluvchi o'yin. Oxirgi final. Qani, nastar, minimana, marsh. Ketdi. Ha, mana Imona gildi jutayligay. Zebugul. Imona nechta qo'yding qizim? 4ta. 4ta qo'ydi. Sen 5ta qo'ysang, shunday zo'r bo'laydi-da. Tilla jiziklik bo'lib ketayding. Qo'lingni qaltiratma. Ha. 3-chisi. Tiks qo'y. Otanga rahmat. Sekin. 5ta qo'ygin, Zebigil. 5ta qo'ygin. Yurmang qimillot. Yurmang. Nafasam olmayman. Vau! Qo'ra bitta. Vau! Agar 5-sini qo'ysa bo'ldi. Qo'y. Bolag'ay, minut tugab qolmasin, bolag'ay. Davom etamiz. Qani Zebo, bo'laqay. Hali 5 sekund. Hozir vaqt tugadi. Qoyil. Maladis, toy atest. Qoyil. Va ko'rib turibsizlarki, hurmatli teletomoshabinlar, 1 daqiqa vaqt ichida Zebo Rahimova ushbu boltlarni 5ta zina qilib taxlab tashladi va 5-chi shartni g'olibasiga aylandi. Mana sakrasam ham tushib ketmaydi hatto. Ko'rdingmi? Sakrasam ham tushmayapti. Mana qaranglar. Endigi gal tantanali ravishda tillalarni topshirishga keldik. Tilla topshirish marosimi? Marhamat. Aziz teletomoshabinlar, ko'rib turibsizlarki, g'olibasi Zebo Rahimova bo'ldi va biz hozir tantanali ravishda hammani rozi-rizochiligi bilan sovg'alarini topshiramiz va bizning hamkorimiz
Infinity Gold tila do'konidan ushbu tila uzuklarini Zebo yutib oldi. Zebo, men hozir bu uzukni boshingga taqib qo'ysammikin? Mana, bizda tilla toj! Tilla toj! Tilla toj g'olibasi. Biz rozichilik bilan mana shu uzuklarni barmoqlaringga taqib qo'yaman. Cho'z barmoqlaringni, Zebo. Buyurib nasib qilsin. Infinity Gold tilla do'konidan mana shu ushbu tillalar senga hadya qilindi va sen halol yutib olding, ko'rsat kameraga. Bunday chiroyli. Kengizlar, tabriklayman. Infinity Golddan tilla angizlar, foizi yo'q, 12 oyga beradi, ha? Mani ham pul to'lashga olib bermadinglar mish qil. Yo'q-a. O'zim to'lab yurmayman? Yo'q-a. Kekinga. Unda yaxshi. Bizda kanal Mart kanal. Agarda ishtirok etgan ishtirokchilar qaysidir ko'rsatuvda mag'lub bo'lsa, yana boshqa ko'rsatuvlarga chaqirib, sovg'alar topshirishadi. Chunki ushbu kanalga kelgan odam jamiki ishtirokchilar, aktyor bo'lsin, xoh aktrisa bo'lsin, xoh bloger bo'lsin, xoh xonanda bo'lsin, hech kimni Zo'r TV telekanali xafa qilmaydi. Bu uchun Zo'r TV'ga rahmat deb qolamiz. Yashangizlar Zo'r TV. Bizlarning xonadondan hech kim xafa bo'lib ketmagan. Ha, hozirgacha shu paytgacha. Xo'p, taassurotlarni gapirib o'tamiz, Imona. To'g'risi bu ko'rsatuvda ancha bir ikkita hazillar qildim, lekin adolatli bo'ldi. Juda ham yoqdi bu ko'rsatuv. Sizni qo'lingizga ko'proq, mendan ko'ra sizni qo'lingizga ko'proq uzuk yarashdi. Omad tilayman. Kim uzugini taqsa birinchi turmushga chiqish kerak o'zi aslida. Tez-tez eriga tegish kerak. Ha, unda keyingil ekan. Yoki keyingi ko'rsatuvda yana kelaman. Muhammad aziz, bu video mana bunda. Zo'r. Xafagarchilik yo'q. Yo'q, nimaga xafa bo'laman? Uzugu. Albatta. Tilla bo'lsa ham xafa bo'lmayman. Shunchaki muhim ishtirok va hayotda yutqizmaslik. Hozirdagilarga karobkasini ham bering. Albatta topshiraman. Zebo, taassurotlar haqida. Taassurotlarim zo'r, juda ham shiddatli, quvonchli, qo'rqinchli, ham emotsiyalar beradigan ko'rsatuv bo'ldi. Ko'rganlar meni juda mazza qilishdi deb o'ylayman. Zo'r TV telekanaliga shunaqa zo'r ko'rsatuv uchun rahmat aytib qolaman. Rahmat. Buyurib tashlasin. Ikki og'iz. Meni ham bu ko'rsatuvdan nimalar fikrlarim juda ham yaxshi. Chunki men shu ko'rsatuvga bugun kelganimdan beri ikkita men bilan birgalikda ana tinqildab harakat qilgan qizlar ikkalasi ham tilla jiziklik bo'lib ketdi. Shunga xursandman. Demak, oyog'im jengil ekan qadamim. Kino tomoshabinlar, balkim internet platformalarida, balkim tanqidlarga ham uchrashi mumkin. Qanday bu ko'rsatuv? Vaqtimiz ketyapti. Yo'q. Bu ko'rsatuv uni orqasida juda katta komanda ishlayapti, operatorlar vaqtini ketkazayapti, biz teleboshlovchilar, rejissyorlar va mana ishtirokchilar vaqtini kelib sizlarni kayfiyatingizni ko'tarish uchun biz vaqt ajratyapmiz. O'ylaymanki, tanqid qilmasdan albatta ushbu kanalga va ijodkorlarga albatta rahmat deb qo'ying. Demoqchimanki, biz doim yaxshi kayfiyat ulashamiz va kelgan ishtirokchilarni doim xursand qilib jo'natamiz. Shuning uchun tanqid qilishdan oldin bir oz buni tagidagi mehnatni inobatga olasiz degan umiddamiz. Va oddiy teletomoshabinlarga ham murojaatim. Agar siz ham o'ynashma ko'rsatuvida ishtirok etib, Infinity Gold tilla do'konidan mana shunaqa tilla uzuklarni yutib ketmoqchi bo'lsangiz, ushbu Telegram raqamlarga o'zingizni, ma'lumotingizni, o'zingiz haqingizdagi barcha ma'lumotlarni tashlang va biz sizlarni ko'rsatuvga taklif qilamiz va ishtirok etib, tilla yutib ketishingiz kerak bo'ladi. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz. Ko'rishguncha deb qolamiz. Negativ, negativ yozmanglar, yaxshi fikrlar yozingizlar.